Bir kursanızı hoş geldiniz. Bu videoda propertiler hakkındaki dersimizin devam ettiğimiz. Link branch bulup link ile başlayacak. Hop, bundan on. Bir. Paragraf içine. Araba sözlerini yazalım. Şimdi ben şu sözlerini pasta çizip çıkışına koyayım. Haydi verip. Tekst o zaman. CSS'de şu tekstini alıp. Stanını uzgartalım. Pasta çizik çıkarış için. Text decoration. Degan property bor o'shandan o'zgartiriladi. Underline degani pastga chiziq degan. Underline qo'shilsam pastdagi chiziq o'zgartiriladi. Endi linklarni ko'rsak. Link. Uzr, A bilan yoziladi. Linklarını kursak, linklarını ham şunaka pastga çizgi bor ve uşa default bulup linklarda pastga çizgi buladı ve kuk rengli bu buladı. Şimdi şu gohu da hoklayımız ki uşa linklarını pastga çizgi bu masligini. Uşa için ben linkini tanla bolamanda text decoration deb none, ya'ni yo'q, o'sha dekoratsiyasi yo'q deb yozsam ham bo'ladi va linkda pastki chizig'i yo'qoladi va rangi ko'p bo'lib qolgan ekan rangini ham oddiy qilib black qilib qo'ysak ham bo'ladi. Endi oddiy tekstga o'xshab qoldi linkimiz. Endi listlarni ko'rsak. List. Element 1. Listni ochgan paytimiz ham mana bunaqa default o'zi nuqtalar bo'ladi. UL'da, o'sha unordered listda, rakamlanmagan listimizda shunaqa tumanoq lundalari bo'ladi. OL'da ise, ordered listda ise rakamlari bo'ladi. Endi shunda paytlar bo'ladiki, listdagi shu defaultlarini ketkazishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun biz listni tanlab olamizda. List style propertiesini olib none qo'yishimiz mumkin. None degani o'sha dekoratsiyasi style yo'q degan. Va mana bu nuqta yu raqamlarini hammasini ketkazadi shu. CSSda yana shunday narsa qilsa bo'ladiki, masalan, men paragrafni ichidagi so'zlarini harflarni orasidagi joyni ko'paytirsa yoki kichraytirsa bo'ladi yoki bu so'zlarni orasidagi joyni ham kichraytirib yoki kamaytirsa bo'ladi. O'sha paragrafni ID'si mana buni ichiga yozaman. Word spacing degani so'zlarni orasidagi joy degan. Bunda ham em bilan beriladi. O'lchov 2 em berganimizda mana so'zlarning orasidagi joy juda katta bo'lib ketdi. Endi harflarning orasidagi joyni sal kichraytirib yoki kattaroq qilmoqchiman. Bu uchun letter spacingni olib buni kichikroq qilamiz. 03
EM. 0,2 EM qilamiz. 0,2 EM qilgandan keyin harflarning orasidagi joy kattalashdi. Endi mana bu listlar blok elementi bo'lgani uchun birinchi elementdan keyin ikkinchi element boshqa qatorga tushib qolgan. Ana o'shani endi men bir qatorda hammasini bir qatorda qilmoqchiman. Bu uchun birinchi bo'lmani olib tashlayman. Kerak emas bular endi. Ana bu ko'rinishda turibdi. Hammasini olib tashlayman. Yo'q. Hammasi emas, listdagi qoladi. Birinchi bo'lib qiladigan ishim osonroq bo'lish uchun chegarasini bila olishim kerak hammasi listlarni. Chegarani 1 piksel qalinligidagi solid black qilaman. Qora rangli bilan. Solid nundagi dotted. Dotted qilsa ham bo'ladi degan edim. Dotted qilgandan keyin mana bunaqa nuqta-nuqta bo'lib qoladi. Buni o'rniga o'sha solid qo'yaman yoki doubled. Double degani ham bor. Double degani ikkitalik mana. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, ikkitalik chegara bo'lib qoladi. Double nundagi o'sha solid qoldiraman. Mana ko'rganimizdek bir piksel qalinlikdagi mana borderlarni chiqardik. Endi bu hamma kengligini olgan ekan, o'sha kengligini apto qilaman keraklikcha kengligini olish uchun. Width kengligini fit content qilaman. O'sha contentga moslash bo'ladi. Contentga moslashgan moslashdi fit content qilgandan keyin kerakligicha oladi o'shalarni. Endi bularni bir qatorga tushirishim uchun birinchisini chap tarafga surishim kerak. Ikkinchisini ham chap tarafga surishim kerak bo'ladi. Bu uchun float ni ishlataman. Float property float left qilaman. Float left qilganimdan keyin hammasi yonma-yon tushib qoladi. Endi bular blok elementi edi list. Endi hozir bizga inline o'sha blok elementini olib inline elementiga o'xshatib qo'ydik. Endi orasi hammasi bir-biriga yopishib qolgan ekan. Mana buni qilib qo'yaman. Hammasi orasi bir-biriga yopishib qolgan. O'shani orasini ochish uchun margin qo'shaman. Margin 10 piksel qo'shaman va hamma borderdan tashqari joyga 10 pikseldan joy ajratiladi. Endi men mana bu yozuvini o'zi chegarasidan ancha uzoqroq turishini xohlayman. O'sha uchun padding qo'shib qo'yaman. Buni 5 piksel qo'shsam mana bu yozuvlari endi mana bu chegaralar sal kattalashadi-da yozuvdan chegaragacha bo'lgan joy sal ko'payadi. Endi yana bir narsasi bo'lki, men bu to'r burchakni chegarasini burchaklarini burchak emas, sal lundaroq qilmoqchi bo'lishimiz mumkin. O'sha uchun ne? Box border border radius properties ishlatiladi va piksel bilan beriladi. 10 piksel beradigan bo'lsa, mana bunday ko'rinishda agar 20 piksel beradigan bo'lsam, yana ham lundaroq mana shu qirrasini yo'qotish border radius bilan ishlatiladi. Yoziladi. Xo'p, mana bu ko'rinishga kelib qoldi bizga listimiz. Endi text align degan narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Burda P'ni açıp Lorem 10 yazaman. Şimdi burda P paragrafni select qilib olib, bunga ham border qo'shaman.
butun browserning kengligini olgan ekan. Shunday qilib qolursa, hozircha endi men bu tekstni men o'rtaga tushirmoqchiman. Hozir bu chap tarafga kelib qolgan. Shuni tekstni o'rtaga tushirmoqchiman. O'sha uni qilish uchun paragrafni ichidagi stylega text align yozaman. Text align yozib xohlasam o'ng tarafga beradigan bo'lsam text o'ng tarafga borib qoladi. Center beradigan bo'lsam centerga borib qoladi. Centerda turadi shu gapimiz. Endi buni kattalashtirsak ham, kichiklashtirsak ham o'rtada turadi o'sha tekstimiz.